Assalomu alaykum do'stlar, barchaga xayrli kun. Hammalaringizga omad tilagan holda ekranlar qarshisida g'oyibona yana men do'stlar. Bugun balansimiz 30 ming rubl, 8-8 ni xrena o'ynamayapti menda. Bugun Betwinnerda o'ynab ko'rmoqchiman. Ko'ramiz bugun qancha zanos olamiz yoki yog'li yoki buyog'li, xullas. Umuman yaqindan beri omadim kelmayapti. Bu vaqtda sizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, kommentariy qoldirishda davom etinglar do'stlar. O'ynayotgan proyektim Betwinner proyekti. Registratsiyadan o'tish uchun ссылкani kommentariyada qoldiraman. Shuningdek, registratsiyadan o'tayotgan vaqtinglarda Akula Bet promokodlari bilan kirib, 100% bonuslarga hamda qo'shimcha free spinlarga ega bo'lishlaring mumkin. Juda ham yaxshi. Zanos bergin endi bugun sen. 3 kundan beri minus bo'lyapti nuqul. Negativ kommentariy qoldirmasanglarda judayam omadim ketib qolyapti. Kun odamda nazari otni yiqitadi degani rostda. Oh, aylanib ketayin, aylanib ketayin. Shu qator 3 ta tushib bersa zo'r bo'lar edi. Tak, 4,5 ming judayam yaxshi. Shunaqa lablardanmi, haligi 5 talik kallardan ham tushib bersa ham mayli. Mingdan men rozi bo'lib ketaman desam, onanay. Ikkitalik ham yomon emas. Tuk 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 tuk. 3950 yaxshi. Ancha sog'inib qolibdi Betwinner. Shunaqa qilib akkauntlar dam oltirib o'ynash kerak ekanda. Do'stlar, bugun Telegram kanalimda rozыгрыш Barselona hamda Borussiya o'rtasidagi o'yinga aniq hisoblar yoki qandaydir buni o'ylab topaman xullas. Telegram kanallarim ham manzilini qoldiraman. Bemalol Telegram kanallarimga ulanib olib, rozыгрышlarda qatnashishlaring mumkin do'stlar. Albatta yutuq ikki kishi, ikkita g'olib aniqlanadi. Yutuq puli 500 rubldan har bir odamga. Tak, давай 600 rubldan. Ko'ramiz nima berarkan. Tak, 4800 yaxshi sразу. Voy, aylanib ketay. Yana ikkita tushmaysanmi, yaxshi 4 dana yoki bitta 5 tushsang ham mayli edi. Va nihoyat omadim kelyaptimi deyman. Bugun zanos bergin, hech bo'lmasa 100 ming qilaylik. 700 rubldan hozircha hech nima yo'q. Ochko'zlik boshlandi mana, boshlandi sekin-sekin mana balans ko'tarilib, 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 oxiriga ko'taga tiqib qo'yganimizni bilmay qolamiz. Do'stlar, promokod orqali registratsiya bo'lgan o'yinchilarimiz agar pul chiqarishda, pul kiritishda muammo bo'layotgan bo'lsa, bemalol menga murojaat qilinglar. Bekordan ko'targan pullaringni yutkazib yubormanglar, yordam beraman pul chiqarishda ham, pul kiritishda ham. Tak, hech yo'q. Yana hech yo'q. Judayam oz bu, judayam oz. Ber endi. 4320 rubl. Tak, no ozda. Ko'proq tushib bergin, iltimos. Vampirsha uyg'on. Vampirshu. Vampir poshsho. Tak, yo'q, yana hech nima. Western slotda alamim qolgan, shu Western slotdan alamimni olishim kerak kasofatidan. Men kecha kuni yomon uxlatdi. Oy, qanday qachon o'ynashni ham bilmaysan, qanaqa stavkada o'ynashni ham bilmaysan bu savol qurg'urlardan. Tak, ладно. 1050 o'sha mana ketdi jadinalik. Ochko'zligim tutdi. Hop. Vampir o'yna. G'alcha 4650. Judayam yomon, judayam yomon. Tak, yo'q yana. 19375 judayam yaxshi. Так, успокойся ты, o, куда ты? Yana bitta yaxshi bitta zanos bergin. 80 mingga chiqarsam ham to'xtataman. 80 mingga chiqaraylik iltimos. Kuchan yana bitta vampirim, kuchan, kuchan vampir, o'zimga o'xshab vampirsan. Voy, 5 o'tib ketdi. Tak, 50 rubl 1600 dan qani? Yo'q, ishdimi? Voy, qayt pichog'ing boshingdan qolsin. Yana hech nima yo'q. Ular 60 mingda to'xtamaysanmi ya? Desam 9900 juda yaxshi. Hozir ko'ramiz qani. Xullas 19 400. Qani mana shu 3 mingda, 3,5 mingda o'ynayin. Agar beshtama bermasa, to'xtataman. 290. Xullas, hech. Xullas, do'stlar, mana bir barobar, xullas, 60 000 ham yomon emas, 30 000 foydaga chiqdim. Menga shu yetadi. 30 000 chiqarib, 30 000 qoldirsak ham, keyin sekin ko'tarib olsak bo'ladi. Do'stlar, hammanglarga omad tilab qolaman. Olla oldirmanglar, tayda qoldirmanglar, тупо o'ynamanglar. Doim sizlarga gapiraman, lekin o'zim ochko'zligim o'zimga dushman bo'ladi birarda. Telegram kanallarimizga ulanib olib, biz bilan birgalikda розыгрыш larda qatnashib boringlar, do'stlar. Hammanglarga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar deb qolaman.